assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz muajiratda yashayotgan barliq sharq turkistonlik uyg'ur qarindoshlar tanda man o'n minut o'n yetti sekundli bir chiqdim e, buningda yana тurkiyяda yashayotgan bizning qarindoshimiz abdulla qarimnii so'zilgan nutqga man bua yana qarshi inkas emas yana ozroq bir tuztish berish va yana o'zamnin to'g'ri ko'migan ba'zi bir yalarga javob berish uchun so'z qilyotiman qarindoshlar abdulla qarim s hu indijenispepl yani indijenis degan so'zga masalan yuqorida tilga ilingan amrikada ysi turmar qanat alim setov Toxti, уа оның дінкен германияның дөлқына иса шынан оқша шын бір қатар инсалланы бұ нәсіге тәкіліп күпті әгер бұ үшін рәсімі нәм қылдыған үш опқаса мұшыла қанын білуді оның дінкен мұшыла екранға чықып сөз үсі болуды дегендік оның дінкен دلیار مسابقه اینکه istiqlol tvda o'tkizildigan shu indijennes people ya'ni endi ens uyg'urlar indi jennis peoplekiram degan tmii nasini xatolashmasam bugun amaldan qoldiryatti bunimi dilyor musaayninki yolg'iz chiqishi to'g'ri emas debdi buni man to'g'ri ko'midim shaxsan qarindаshlar nishqa deganda biz ақni egіz turib Meyli bizden kendimizden netçe adam çıksın, çıkmasın ya ki yalguz kalaylı bakın deyişimiz bu şart. E, Nem Dilyar Musabay'ın şu temada sözleşki ki programını emelden kaldırı e, Abdullah Yalkın emelden kaldırı mı? Ya ki dünya uyğur kuruldu, bir vası telefon kılıp ma insan çıkmaydı deyip emelden kaldırı mı? Bir adı sual bak. Çünkü indi genus people'a qo'l qo'yganlar ikki ming o'n to'qqizinchi yili o'ninchi ayang beshinchi buni nurg'un qarindoshlar facebook taratqunlarda bir narsa e'lon qilib buninga ini qilinbadi ikki ming o'n to'qqizinchi yili o'ninchi ayning beshinchi kuni bu imzolanib bo'lgan udan keyin o'n yil jarayonida bu o'zining kuchini ko'rsatib ikki ming o'n to'qqizinchi yildiki vaqitga qadar bizni indigenous people qatorida maqollami yozildi e'lon qilindi ikki ming o'n to'qqizinchi yili indigenous people e, insonlarninki qatorida uyg'urlarni ismini tilga ilindi va unin oldidimi shushu projektni ishlab e, dilyor musobaynini uch soatlik bu buningga n yaxshi javob bergan qarindoshlar bu bir katta udn keyin tilga ilingan nuri tulkal mamat Toxti, to'lqin iyso umar <laughs> qanat alim seitov Rabia Qadir <laughs> va uningdan boshqa mushu projektga yana human rights inson huquqlari uyg'ur <laughs> kishilik inson huquqlari qurilishi bu narsaga mashular <laughs> o'z vaqtida kuch chiqarib biz uyg'urlarni indigenous people i qilayotgan insonlar <laughs> ham nuri turkalmi 2018 ming o'n sakkizinchi sorgan muxbirnin so'ragan savoliga mustaqillik to'g'risida javob beramagan shunda qoladda bu insonlarni biz ekranga taklif qilib so'ri saqmi bula to'g'ri javobni rast gapni qilmaydi aaa yaqinda ichilgan dunyo ug'ur qurultiynini yig'inda umar qanot buni inkor qildi mamat to'xtomi inkor qildi do'lqun eysami inkor qildi buni shu bu insonlarni bu suhbatga chaqirib qilgan taqdirdimi bular xalqimizga rost gapni bamaydi javobni bamaydu ham bular xitoydin avtonomiya talab qilayotgan bir organization turib bizni indigenous people qilayotgan e, organization turib nima uchun uyg'urlarningki mustaqillikni talab qilayotgan Biz indigenous people emas деп qarışıq körsetıtqan insonlarningki udulıgı chiqıp bunu javobdagidek bunu javob bermaydi qerinishlar. Menenki bu Abdulla qarimninki davatqan bu sozlariga qarta deydigan javobim bu. Agar ras Abdulla qarim yuqorida oqilgan oyatninki hukmiga asosan fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun degan Ruhayga Her bir işini ne? ki iş akıldın soranla. Deydiğen iş olsak. Dilyar Musabay. Yal mu bu ekrana çıkıp. Yeni bir kıtım. Halkımızda bunu çöndürüş gerek. Onu ondan ki. bu bombaydı deydiğen iş olsa. Amerika'dan. Enver Yusuf Turani akımız, yani Şarkı Türkistan Sürgündü Hükümeti'nin 2014 yılı kurgan, şu insan halgıra kanun okuğan.

bu mening ko'z qarshim d buni xohlamaydiganlar o'si mayli ammo uningdan boshqa yuqurdi ismlari tilga ilingan nuri turkal olim seytov umar qanat dolqin iysa mamat to'xti va unindan boshqa yana bir nima to'xti deganlar bular shu dunyo uyg'ur qurultiyninki e, kishilik oqu qurilishininki odamlari uyg'urlarning mustaqilligina umit qilmaydigan uyg'urlarningki

bizni indigenous people kuvvetken insanlar muşla. Muşu teşkilat şu. Şunun için muhacirettik ki barlık ...uygur kayırınlaştığımızdın ki kallısını silke bitip durup uykusunu içip durup bu işe başkıcı muamil kılışını ümit kılımız. Şunun için meninki Abdullah Karacım'ın ki Türkiye'deki bu kayırınlaştığımızdın ki bazı bir gepleri ki durup جواب بيرشمنك سبب ماو. ونحن القران الكريم الله سبحانه وتعالى سور منافق ده من داب نازل قران. توت بسم الله الرحمن الرحيم وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قَاتَلَهُمُ اللّٰهُ اَنَّا يُقْفَكُونَ Yani bu ayetin tercimsi kıyırındaşlar. Yani münafıklarla ulağa karaydakan bilsen, ulanın beden kuruluşu, salep ayran kaldırdı. Eğer ular sözlüsü, sözünün pasah ettiklerinin sözü kulaksa desen, yani işini sendeydi. İlimsiz, akılsız, parasetsizlikte, goya ular tam yülep koyulgan, yani çırp getken, çırp kalgan yagaçlar kokşaydı. Ular korkunçtun her kandak avazını üzdürge kartılgan dep gumallanıdı. Ular sana ve müminlerge yani muslimallarga, peygamberlerge düşmendir. Ular da nazar eyliğindeydi Allah subhanahu ve teala. Allah ularını halak kılsın. Mavu Allah'ın ki ulan halak kılsın dep durup buyruk şekilde emir verip durup Allah'ıma Kur'an-ı Kerim'de bunun inıklığını bir avatıdır. Onlar kandak mı hidayetinin gımraklıkta vurulup getirdiler. Yani kandak mı bula özünün kıvatkan hata işlerini başkalarına doğru gösterip şu hatanın doğru gösterip karını ah gösterip kıvatkan işlerinin ki çenip kanması için buna kandak size hatanın yani doğru kaydı dedi. Kayıtmayız dedi bu insanlar. Şu sebepten kiren işte bu yokurda tılgı ilindiği bu Nuri Türkel, Alim Sitov, Ömer Kanat, e mamat to'xtay to'lqin iso va rabiya qodirlar moshu ishni qilgan insonlar bular baribir ekranga chiqsini yolg'on gap qilib xalqimizga to'g'ri javobni bemaydi qarindashlar agar indijinnis peplni qandayligini xalqaro qonunda bunin hukmini qandaligini bdian ishbo'lib qolsa yuqor duman tilga olgan insonlarni o'tiriib qойsақ bo'ladi bizmichiimiz u vaqtda buni birinchisi Dilyar Musabayev, Enveri turani, Salih Kudayar ve başka men bildiğim Allah'a yapıp kalsın, seni kıyıp oldu. Muşi insanla bunun cevabı besi oldu. Çünkü bu da, aşı yukarıda Abdullah Karam okuğan, Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lamun degen ayetinin hükmü güçlü degen, müstakillikini talep kılı degen, Uyghur'un müstakillikini ümit kılı degen insanla. Yine ki, yine deyman ki, <fes> zikri in kuntum la ta'lamun. bir ishni so'ramoqchi bo'lsang shuni ahlidan shu ishni qilayotgan insonlardan so'ra didi alloh mushu yuquia tilagan uch nafar inson anvarsurani solih xudoyor unndan keyin Dilyar musabay mushular shu ishni ahli chunki bular shuni kasb qilib o'qidi xalqaro qonunni mushulardan so'rash kerak undin boshqa insonlarni ekranga chiqirib so'zlatgan bilan bular xalqimizga to'g'ri javobni rost gapni qilmaydi ikki ming o'n sakkizda nuri turkalni bergan javobini hammamiz oldik butun dunyodiki uyg'urlar oldi buni yana shariylashni hojati yo'q uniknahukuni oldida ichilgan dunyo qultynii yettinchi navbatlik qurultayda dolqin aysom yolg'on gap qildi umar yolg'on gap qildi mamat to'xtami yolg'on gap qildi bu indijinis pepl degan gap bularniki davlat qurish quqi bo'lmaydi xalqarada bunina bula yolg'on gap qilib unda gap yo'q indijinis degan gap bir vaqti kelganda yana davlat qoralaydi degandek yolg'on sapstatlarni o'ttir'i tashlab xalqimizni yana bir qatim dunyo sahnasida oldidi shu sababdan menam bu abdulla qarimning degan javobiga berdi'an ya'ni to'g'irlab qo'ydigan raddiya shaklidagi javobim bu qarindoshlar mani taqitib qo'yinglar allohim alan rozi bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh amerika qo'shma shtatlari washington Bilal Ibrahim Turkistoni. assalomu alaykum va atulloh